O'tsang, o'tib ol, namuncha. Bu yoq o'sha turib tur. Manga mana shunisi yoqdi lekin. Anunsi ham chiroyligida, Maftuna. Judayam. U kiyganim ham chiroyli. Unaqa rang kiymadim. Mana endi bu rangidan, xudo xohlasa, yozda almashtirib, almashtirib kiyamiz. И narxi ham zo'r. Kuzatib boringlar, hozir men narxlarini aytaman. Turkiyada ishlab chiqarilgan ro'moli bilan, ro'mol qidirib yurmaysizlar. Narxi 480 ming so'm. Размер lari turk размер ida 42 dan boshlab 52 turk размер igacha. Men o'zim 44 размер ni kiydim. E, mana bu rangidan, bu ham ro'moli bilan yumshoqqina итальянский батист. Yuvib yuvib kiyaverasizlar. Mana bu qora rangi. Narxi 480 ming so'm. Hammasi ro'moli bilan, mayda gulli. Oldim mana bunaqa tugmachali платье xalat. Hozir shunaqa moda bo'lgan-ku. Mana. Bu ham juda ham zo'r. Rangini приятный, mana. Ro'mollari bilan итальянский батист bular hammasi 42 dan boshlab 52 turk размер igacha. Ham qora rangini ham ko'rsatay. Aytgancha oldinlari ko'ryaptim, Maftuna. Mana qo'l mehnati hammasi, mana gipyurlari, mana qara, qanaqa chiroyli. Hamma joy kiysa bo'ladi. Mana. Mana buni qara, ranglarini chiroyliligini. Ro'mollarichi boshida turar ekan, без шапка siz kiysanglar ham bo'ladi bemalol. И mana buni бордовый rangi juda ham chiroyli. Narxlari 480 ming so'm. 42 dan boshlab turk размер ida 52 размер gacha, 6 qo'shsanglar o'zbek размер i kelib chiqadi. Hammasi mana ro'molli. Bularga ataylab ro'mol qidirib yurmaysizlar. Mana ikkiga mana onajonlarimizga, buvijonlarimizga uchun mana bunaqa libosimiz. Bu katta katta размер da, buni narxi 35 dollar, 420 ming so'm. Ovozimni eshitisharmikin bunaqada? Mana buni qara, mana bu ham 52 размер, hamma размер lari bor. Narxi 420 ming so'm. Mana bu qorasi ham bor. Mana. Mana bular ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Qo'l mehnatlari, mana Zo'rdan toshlari, yopilib turibdi. Стойка opa singillarimiz uchun, buvijonlarimiz uchun juda ham chiroyli итальянский батист. Bular ham bor, 400 ming so'mliklarimiz ham bor. Endi hammasini bitta-bittalab ko'rsatib o'tmayman. Kelaverasizlar bemalol. Mana ko'rsat, Maftuna. И mana bu ham juda ham chiroyli. Итальянский батист Turkiyaniki. Narxi 35 dollar, 420 ming so'm. Mana qorasini ham qara, qanaqa приятный. Mamitlarni qaragi, yumshoqqina. Mana кокетка li, bu 52sini olma. Mana hamma размер lari bor. Bundoq ko'rsatib ol, bolam. Mana 46 ham bor, 52 ham bor, и mana bu cho'ko rangi ham bor. Kimgadir shu rang yoqyapti hozircha. Mana bu. Keyin ko'pchilik 240 ming so'mlik ko'ylagingizdan bormi degan mijozlarimiz uchun bor. 240 ming so'm. Mana бордовый rangida полностью и qora ham cho'kosida. Bu ozgincha qoldi bularda. Бордовый dan bor. Mana а так mana bular hammasi seriya bilan keldi, повтор. Takror takror keldi hammasi, mana. Ko'rinyaptimi? Bemalol kelaveringlar do'konimizga. Ishda vaqtimiz ertalab 10 dan kechqurungi 10 gacha.